ma'lumki samoviy kitoblar zamonlar o'tgan sari birin ketin tushgan qiziq tomoni yangi tushgan kitob avvalgisini rad etgan buning sababini zamon bilan bog'lasak nega qur'on barcha zamonlar uchun eng avval tushmagan bu savolda savol so'rash bilan birga bir oz axborot berish ma'nosi ham bor shuningdek samoviy kitoblar zamon o'tgan sari birin ketin tushgan deydigan haqiqatdan to'g'ri samoviy kitob degani alloh subhanahu va taolo tarafidan payg'ambarlardan ma'lum bir shaxslarga tushirilgan demak vahiyni kitob shakliga keltirilganligi ma'nosi tushuniladi ya'ni kitob bo'ladigan darajada ko'p vahiyni alloh taolo o'z payg'ambarlaridan ba'zilariga tushirgan shulardan to'rttasi ma'lum va mashhur qur'oni karimda zikr etilgan bulardan eng avvalgisi demak zabur bo'lsa undan keyingisi tavrot bo'ladi undan keyingisi injil va oxirgisi qur'oni karim shu bilan birga savolda bir noto'g'ri tushuncha ham bor bu ehtimol lug'at ma'nosida til ma'nosida tushunmovchilik bo'lganligi uchundir qiziq tomoni yangi tushgan kitob avvalgisini rad etgan degan ma'no rad etgan degan ma'no noto'g'ri ya'ni yangi tushgan kitob o'zidan oldingisini rad etmaydi rad etish ma'nosi o'sha rad etilayotgan narsani noto'g'ri deyish qabul qilmaslik uni mutlaqo tan olmaslik ma'nosi rad etdi deyiladi samoviy kitoblar bundoq bo'lishi mumkin emas chunki hammasini avvalgisini ham keyingisini ham uchinchisini ham oxirgisini ham bitta olloh tushirgan alloh taolo o'zi tushirgan narsani bittasini ikkinchisi rad etishini albatta yo'l qo'ymasligi lozim valobud bu ma'lum va mashhur narsa balki bu yerda shariy istiloh ilmiy istiloh bilan aytadigan bo'lsak har bir tushgan kitob o'zidan oldingisini nasih qilgan nasih qilgan degani amaldan qoldirgan deb tarjima qilsak bir oz demak haqiqiy ma'noga yaqin bo'ladi buni qandoq qilib tushunish mumkin buni misol uchun olloh subhanahu a taolo ala, Davud alayhissalomga zabur kitobini tushirdi davud alayhissalom o'z qavmlariga bu kitobni yetkazdilar va ma'lum muddat insoniyat zaburga ilohiy kitob shaklida e'tiqod qildi uni o'qidi unga amal qildi va undan foydalanib yurdi yillar o'tib zamonlar o'tib demak alloh olloh va taolo keyin tavrotni tushirdi ana shundan keyin ya'ni tavrot tushgandan keyin zabur amaldan qoladi endi zaburga amal qilish to'xtab zaburni o'qib undagi narsalarni demak hayotga tadbiq qilish to'xtab tavrotni o'qish uni tushunish va unda kelgan ilohiy buyruqlarga qaytariqlarga amal qilish boshlanadi mana buni shar'iy tilda nasih deyiladi ya'niki avvalgisini hukmini ketkazib yangisining hukmini joriy qilish endi savolning uchinchi bo'lagiga keladigan bo'lsak nega qur'on barcha zamonlar uchun eng avval tushmagan bu yerda har bir mu'min musulmon yaxshi anglab olmog'i lozim bo'lgan narsa shuki alloh subhanahu va taolo dastlab insoniyatni yaratganda odam ota bilan momo havo va ulardan tarqalgan oz sonli insonlar bo'lgan paytidan boshlab birinchi nabiy odam alayhissalom deydigan bo'ligan bo'lsak demak o'sha sodda oz sonlik jamiyatning talabiga javob beradigan sodda va ozgina ko'rsatmalarni ularga yuborgan ana shu shaklda insoniyatni xuddi go'dak bolani tarbiyalagandek alloh subhanahu va taolo asta sekin tarbiyalab kelgan muddat o'tishi bilan insonlarni soni ko'payib harakatlari avvalgidan ko'ra bir oz turli tuman bo'lib qiladigan ishlaridagi hayotlaridagi murakkabliklar paydo bo'lib avvalgi sodda hayot endi bir oz qizg'in murakkab hayotga aylanganda ana o'sha zamonni talabiga javob beruvchi dinni alloh taolo yuborgan ta'limotlarni yuborgan va kitob ham ana shundoq bo'lgan demak zabur tushgan paytda ana shu paytda insonlar yashayotgan sharoitni ularni holini ularni talabini ularni demak qandoq muomala qilish kerak bo'lgan bo'lsa ana shularni hammasini o'z ichiga olgan kitobni alloh taolo tushirgan zamon o'tib insoniyat jamiyati taraqqiy etib insonni ongi ham hayoti ham tushunchasi ham o'sgandan keyin ma'lum bir muddatga yetganda Ta alloh taolo tavrot kitobini tushirgan ana o'sha vaqtda demak zaburni vazifasi oxiriga yetib yangi bir rivojlangan taraqqiy etgan avvalgidan ko'ra mukammalroq ilohiy kitobga insoniyatni hojati tushgan bo'ladi va alloh taolo hikmat bilan ana shu hojatni qondirish uchun tavrotni tushirgan bo'ladi tavratga ham ma'lum bir zamonlar e'tiqodu amal qilingandan so'ng injilni tushirgan va oxir oqibat kelib insoniyat kamoliga yetganda inson rusht holiga yetganda barcha tarafdan o'zini demak to'laqonlik inson hisoblab haligi butun insoniyatni bir yosh bola inson shakliga oladigan bo'lsak ana o'sha paytda alloh subhanahu va taolo o'zining eng oxirgi eng mukammal va qiyomat kunigacha amaldan qolmasdan bardavom bo'ladigan boqiy kitobi qur'oni karimni nozil qildi qur'oni karim alloh subhanahu va taoloning oxirgi mukammal boqiy dinining ilohiy kitobi bo'laroq demak barcha zamonlarga barcha zamon ya'ni makonlarga barcha insonlarga ikki dunyo saodatini ko'rsatib beruvchi kitob o'laroq bu dunyoda ilohiy kitoblarni so'nggisi bo'lishini alloh taoloning o'zi iroda qildi qur'oni karim payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning eng katta bosh mo'jizalari bo'ldi ana o'sha haqiqat hozirgi kunlarda ayniqsa o'zini namoyon qilmoqda zamon o'tishi bilan ilm ma'rifat va boshqa taraflarni rivojlanishi bilan qur'onning buyuk haqiqat ekanligi qur'on haqiqatda insoniyatni barcha zamonlar barcha e, makonlarda va barcha shaxslardagi talabini qondira oladigan bo'lganligi qiyomatgacha qiyomatgachavur insoniyat uchun ikki dunyo saodati manbasi bo'lajagini ilm fan ma'rifat tushuncha tasdiqlab bormoqda demak qur'on barcha zamonlar uchun kitob bo'lishi buni avval tushishiga bog'liq emas balki oxir tushishiga bog'liq insoniyat kamolga yetgandan keyin tushishiga bog'liq ana shu mukammal demak holatdagi insoniyatni talabiga javob beradigan bo'lib tushishiga bog'liq bo'lgan va bizning mo'min musulmon o'laroq e'tiqodimiz shuki qur'oni karim allohning oxirgi kitobi allohning eng mukammal kitobi qiyomat kunigacha mo'jiza bo'lib qolajak kitobi va qiyomat kunigacha barcha zamonlar barcha makonlar barcha insonlar uchun ikki dunyo saodati yo'lini ko'rsatib boruvchi ilohiy ta'limotlar to'plamidir biz ahli qur'on o'laroq mana bu demak vasflardan faxrlanishimiz va bu ilohiy aziz kitobni chuqurroq o'rganishimiz unga amal qilishimiz lozim bu bizning baxtimizdir u bizning saodatimizdir